Misol o'tamiz. Modulli tenglamalar C guruh 1-1. Ushbu tenglamaning haqiqiy yildizlari nechta deb savol berilyapti. Bunday ko'rinishdagi tenglamalarni ishlashda xuddi avvalgi B guruhdagiga o'xshab ishlab qolamiz. Bitta farqi bor. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Demak, mana bu ifodani buni o'ziga teng bo'lganida modullari teng bo'ladi va uning qarama-qarshisiga teng bo'lganida ham modullari teng bo'ladi. Aniqroq qilib aytganda teng bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki mana bu ifodada modul yo'q. Bu manfiy bo'lib qolishi mumkin emas. Nega manfiy bo'lsa? Chunki mana bu doim musbat ifoda. Bu tenglanayotgan narsa ham musbat bo'lishi kerak. Demak, buni yana aniqroq qilib aytsak, bu guruhdagi va bunday misollarni ishlashda avvalgisidan farqi bitta farqi modul tenglanayotgan ifodani noldan katta qilib, katta yoki teng qilib shart kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana shu shartga tushadigan xlargina olinadi. Manfiy bo'lib qolsa bo'lmaydi. Tenglamalar ishlab tekshirib ko'ramiz, qaysilari bo'ladi. Demak, x teng 4 chiqyapti. Bunda bizda 5x teng 7 x teng 7 taqsim 5 degan javob chiqyapti. Bu degani 1/4. Demak, x bizda 0.5 dan katta bo'lishi kerak manfiy bo'lishi uchun deyapti. 1/4 tushadi. 4 ham to'g'ri keladi. Demak, ikkitasi ham yechim bo'ladi. Tekshirib ko'rishimiz ham mumkin. 4 ni qo'ysak, bu tomon 7 bo'ladi musbat, bu tomon ham 7 bo'ladi musbat. 1/4 ni qo'ysak, 1/8 bo'ladi. Demak, ko'paytirsak 4 2 ayirsak 0 8. Demak, 1/4 ni ko'paytirsak 4 2 0 8. Bizda qayerdadir xatolik ketgan ekan. Mana bu minus bilan minus 1 plus 1 bo'lib ketar ekan. Demak, bu 6 bo'lgan ekan. 6 ni 5 ga bo'lsak 1/2. 1/2 tekshirib ko'ramiz. Bu bizda 1/4 bo'ladi. 1/2 da minus 1/4 dan 1/4 chiqadi. Demak, to'g'ri javob. Aslida tekshirish shart emas edi, chunki mana bu narsani biz tekshirib bo'ldik. Bu musbat qiladigan xlar 0.5 dan katta bo'ladi. 0.5 dan katta bo'lgani uchun ikkalasi ham yechim bo'ladi. Demak, misolimizning javobi haqiqiy yildizlari 2 ta bo'ladi. Bir javob bo'ladi.